Xiva azal-azaldan hunarmandlar yurti. Unda qo'li gul usta, hunarmandu katta-katta donishmandlar yetishib chiqqan. Xiva mebel xususiy korxonasi rahbari Rozmat aka Sobirov ham ana shunday hunarmandlardan biri. Uning namunali faoliyati butun dunyolarni lol qoldirdi desak yanglishmaymiz. U o'zining noyob iste'dodi bilan muhtaram prezidentimizning ham nazariga tushgan. U bugun ham faoliyatini davom ettirib bir qator yoshlarni hunarli qildi. Turli xil mebel, MDF eshiklar, naqshinkor mebellar tayyorlab ko'pgina xaridorlarni ham hayratga solgan. Bugun ishbilarmon tadbirkor ustunlar tayyorlab chet elga ham ovoza bo'lgan. Uning har bir mehnatida chinakam mo'jizalarni guvohi bo'lasiz. Sabr, toqat, halol mehnat zamirida albatta yaratilgan turli xil eshik darvoza, ofislar uchun mo'ljallangan mebellar ham har dilni ham, ko'ngilni ham quvnatib yuboradi. U bir qator bog'cha, maktab, masjidlarning naqshlarida ham o'zining mo'jizaviy olamini yarata olgan. Ha, ana shunday noyob kasb egasi Rozmat aka Sobirovning turli tuman tarixiy ijod namunalari albatta asrlarga tatigulik asardir. Hozirda Xiva mebel korxonasida ham ish qizg'in. Butun xorazmliklar qahramonimizga havas qilib, farzandlarini unga o'xshagan hunarmand bo'lishini istagan holda shogirdlikka berishmoqda. Biz ham tinib tinchimas qahramonimizga omadlar tilaymiz. Bog'ot tumani 5-sinf sonli oilaviy poliklinika faoliyati ham maqtovli. Har bir oq xalat egasi o'z aholisi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ibot qilish borasida jonkuyarlik bilan faoliyat yuritishmoqda. Bu yerda ham ayniqsa Alisher Sultonov, Azimboy Yo'ldashev, Gulbahor Qazakova, Dilfuza Jumaniyazovalarning faoliyati boshqalarga o'rnak desak yanglishmagan bo'lamiz. Ana shunday fidoilar bor ekan, yurtimizning har bir kunida mazmunli onlar bo'laveradi. Hazaras tumanidagi Stroy dom qurilish do'koni ham namunali faoliyat yuritib, xalqimiz og'irini yengil qilmoqda. Yosh tadbirkor Valijon Rahimboyev o'z qurilish mollarini aholiga munosib xizmat ko'rsatish borasida tashkil etdi. Yoshlarni ishli qildi. Bu yerdagi qurilish materiallarini arzon tashkil etilganidan barcha minnatdor. Bugun yosh tadbirkor yana faoliyatini kengaytirib, 3 shoxobcha tashkil qildi. Uning mahsulotlari esa hammaga birday maqbul bo'lmoqda. Hazaras tumani Sulaymon Kala yonida Bektosh Qutlimurodov el-yurt xizmatida bo'lish niyatida katta kafe tashkil qildi. Bu yerda Yevropa milliy taomlar tayyorlab, rahmatli otasi Rajabboy Qutlimurodovning ishini davom ettirmoqda. Otasi ham el suygan oshpazlardan edi. Uning tayyorlagan oshlarini xurandalar sevib iste'mol qilishadi. Ota izidan bo'lib xalqimizga xizmat ko'rsatish burchim deya har kunini taom tayyorlashga bag'ishlab etgan Bektosh Qutlimurodov allaqachon hammaga yoqadigan tansiq milliy Yevropacha taomlarni tayyorlab, ko'ngillarni mamnun etmoqda. Urganch tumani Mustaqillik ko'chasida asl go'sht do'koni ham tashkil qilindi. Rahbar Islombek Bekberganov aholini sifatli toza qora mol go'shtlari bilan ta'minlamoqda. Bundan tashqari yoshlarni ham ishli qildi. Ha, tadbirkorlikni katta kichigi bo'lmaydi. Muhimi el ishonchini topa bilishdi. Albatta, uning sifatli go'shtidan xalq ham minnatdor. Xiva shahridagi Asror Allonazarov ham zamon mebellari bilan xalqni ishonchiga kirdi. U ham bir qator yoshlarga hunar o'rgatib kelmoqda. Ustozlar izidan borib mehnat qilayotgan ana shunday zamondoshlarimizning turli xil mebellari ham bugun elga yoqib kelmoqda. Biz ham unga ulkan omadlar tilaymiz. Xiva shahri Angarik mahallasidagi oziq-ovqat do'koni rahbari Hilola Jabborova ham el xizmatiga bel bog'lagan ayol. U yaqinda oziq-ovqat mahsulotlar sotuvini tashkil qilib, aholiga arzon, toza, sifatli go'sht, dombok, jo'ja mahsulotlarini taqdim etmoqda. Bu yerdagi aholi bu qulayliklardan mamnun bo'lmoqda. Hazaras tumanida bugun yana katta yangilik. Yaqinda Alisher Navoiy ko'chasida El makon do'koni o'z faoliyatini boshladi va 10 nafardan ziyod yoshlarni ham ishli qildi. Shu qatori aholiga sifatli xizmat ko'rsatayotgan Bobur Atamurodovga omadlar tilaymiz. Hazaras tumani Feruz ko'chasida ham yana yangiliklar davom etmoqda. Rasulbek Boboniyazov ham har xil turdagi temir darvoza, panjaralar, eshiklar tayyorlab yoshlarga hunar o'rgatmoqda. Albatta, ularning tayyorlagan turli tuman chiroyli darvozalari elga ham maqbul bo'lmoqda. Bog'ot tumanidagi asl Nozima Dental Service oilaviy korxonasi ham o'z faoliyatini namunali olib bormoqda. Shifokor Manzura Boltayeva 21 yildan buyon tish kasalliklarini barisini sifatli, barcha talablarga mos asbob-uskunalar bilan davolamoqda. Uning tish qo'yish, tish olish, rentgenda tish kasalliklarga to'g'ri tashxis qo'yish, qiyshiq tishlarni to'g'rilash xizmatlaridan butun bog'otliklar mamnun. U bir qator faxriy yorliqlar bilan taqdirlangan. Bosh ta'sischi Azizbek Abdullayev ham uni tashabbuskorligini maqtovlarga loyiqligini aytib o'tdi. Biz ham ularning kelgusi ishlariga ulkan zafarlar tilab qolamiz.
Xonqa tumani 28-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ham faoliyati namunali tashkil etilgan. Bu yerda barcha talablarga mos sharoitlar yaratilgan. Ayniqsa yaqinda bog'cha qayta rekonstruksiya qilinganligi bu yerdagi aholining xursandchiligiga sababdir. Xonalar toza va shinam. Rahbar Sanamjon opaning olib borayotgan tashabbuskorligi ko'plarga namunadir. Bolajonlar quvonchini so'z bilan ta'riflashga ojizimiz. Ha, biz ham tinib tinchimas jonkuyarlarga omad va zafarlar tilab qolamiz. Xiva Ingarak mahallasidagi Akbar Atabayev ham temir darvozalar tayyorlab o'z mijozlar qalbini zabt etib kelmoqda. Bundan tashqari yoshlarga ham hunar o'rgatib, 3 nafar yoshlarni ishli qildi. Shogirdlari tayyorlagan darvoza, temir panjara va turli xil bog'cha maydonchalariga mos o'yinchoqlar, arg'imchoqlar ham bugun o'z xaridini topmoqda. Bog'ot tumani markazidagi Center Stom stomatologiya faoliyatini olib borayotgan Sherzodbek Yusupov ham tish kasalliklarini, ya'ni tish nuqsonlarini davolash, blombalash, protezlash, tish to'g'rilash va boshqa tish kasalliklarini sifatli davolash ishlarini namunali davolab el nazariga tushdi. Xalqni rozi qilib ish yuritdi. Bugun stomatologiya faoliyatidan barcha bemorlar mamnun bo'lishmoqda. Sherzodbek bugun yanada faoliyatini kengaytirib, 3 nafar yoshlarni ishli qildi. Oliy ma'lumotli shifokor Moskva, Germaniya, Ukrainada o'z tajribasini oshirib, bugun o'z xizmati bilan yanada xalqimiz salomatligiga kamarbasta bo'lsam deydi. Biz ham unga omadlar tilaymiz. Xiva tumanidagi 18-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bolajonlarimizga milliy an'ana va urf-odatlarimizni o'rgatish, ular qalbida vatanga bo'lgan mehr-muhabbat hissini yanada oshirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Rahbar Gulchehraxon kelajak vorislarini yurtimiz ravnaqiga hissa qo'shadigan o'g'il-qizlar bo'lib voyaga yetishlari yo'lida tinimsiz mehnat qilib kelmoqda. Xiva shahri kosmoposyolkasi Guliston mahallasida istiqomat qiluvchi Atanazar Murodovning halol mehnati bugun o'z samarasini berib kelmoqda. U mebellar tayyorlab yoshlarni hunarli qilgan, jahon andozalariga mos mebellari bilan hammani ko'nglini topa bilgan. Bugun u yoshlarni ish bilan ta'minlab, ko'pchilik duosini olib kelmoqda. Biz ham yangiliklar yaratishdan to'xtamas tadbirkor akamizga omadlar tilab qolamiz. Xonqa tumani Guliston mahallasida ko'chatchilik bilan shug'ullanuvchilar talaygina. Bahrom Yusupov eng chiroyli gullar bilan tanilgan dehqon. Albatta, uning bundan keyingi ishlariga biz ham omadlar tilab qolamiz. Xivalik Bahrom Sharipov ham hammaning nazariga tushgan oshpazlardan. Uning tuxumbarak, shirin mazali oshlari, manti, osma shorva va tovuq kaboblari Toshkent shahrigacha ovoza bo'lgan. Tadbirkorimiz yoshlarni ish bilan ta'minlab, ko'pchilikni ishli qildi. Yaqinda ham temir daftarda turgan qizlarni ish bilan ta'minladi. Ha, xalq manfaatlari uchun jon kuydirayotgan tadbirkorimizning bundan keyingi ishlariga omadlar tilaymiz. Urganch tumanidagi neyro reabilitatsiya klinikasining ham tashabbuskorligi maqtovlidir. Rahbar Murodbek Haytbayevich bu yerda bemorlarni zamonaviy apparaturalar bilan davolamoqda. Bel umurtqasi, osteoxondrozi va disk churrasi, fizioterapiya, insult va uning asoratlarini davolash, jismoniy mashqlar bilan davolash, qandli diabet kasalliklari, turli xil bosh og'riqlari, nasldan naslga o'tuvchi kasalliklarni davolab, barcha bemorlarning oyoqqa turib ketishida o'zining jonbozliklarini ko'rsatmoqda. Uning faoliyatiga nazar tashlasak, oliy toifali shifokor Toshkent tibbiyot institutining Urganch filialini muvaffaqiyatli tamomlagan. Ish faoliyatini bir qator shifoxonalarda olib bordi. Hozirda u Urganch shahridagi tibbiy yordam ilmiy markazi Xorazm filialida o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Shu bilan bir qatorda o'z klinikasini ham tashkil qilgan. Bugun uning faoliyatidan ham hamma birdek mamnun. Biz ham tinib tinchimas Murodbek Haytbayevichga omadlar tilaymiz.